Yo bolalar, barchaga salom. Sizlar bilan men har doimgidek Samuray va biza bugungi videoda Amichi va obunachilar bilan birga juda ham zo'r o'yin topib qo'yganmiz, bolalar. Bugungi o'yinimizda biza mana shunaqa radioaktiv zonada o'ynaymiz. Buni hozir o'yinni ham tushuntirib o'taman. Bu hozir devorlar nimaligini bilmaysizlar. Короче, bolalar, videomiz boshlamasdan videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biza yaqinda 10 ming obunachi bo'lamiz va hozir bizda 9 mingta obunachimiz bor. Bolalar, hozir 5 ta рандомный bolani друзья ga qo'shaman va men sizlarga shartlarni tushuntirib o'taman. Har doimgidek videoga like bosasizlar обязательно va mana shu hamma kanalga obuna bo'lasizlar, bolalar. Hamma kanalga obuna bo'lgandan keyin kommentariyaga "Aka, men obuna va like bosdim" deb niklarni yozib qoldirasizlar. Men mana shu yerda hozir 5 ta omadli bolani друзья ga qo'shaman. Qani, ketdi. Aka, oling, ismimizni Imron, obuna bo'ldim, like bosdim, oling, har kuni yozaman. Imron, Imronni друзья qo'shamiz. Har kuni yozar ekan va obuna bo'lar ekan, mana obuna bo'lgan ekan. Imronni друзья qo'shdik, Zimronni qo'shdik. Aka, men obuna bo'ldim. Bu ikkinchi obunachimiz omadli Doniyor. Doniyor. E, Doniyor друзья mda, a, uni bor ekan Doniyor друзья m. Doniyor друзья mda bor ekan, bolalar. O'sha ko'rdinglarmi? Друзья mda bor bolalar ham bor bu yerda. Aka, obuna bo'ldim, like bosdim, dir tashlang. Husniddin 3191. Husniddin 3191. Husniddin ham друзья mda bor ekan. Давай, hozir pastroq qidiramiz. Aka, men obuna bo'ldim, like bosdim, lekin Vachacha 67. Vachacha 67 ni ko'ramiz. Oy, Vachacha 67, bu ikkinchi omadli obunachimiz. Obuna bo'ldim, lekin Mustafa 0007 7 7. Buni ham друзья qo'shamiz. Bolalar, uchinchi omadli obunachimiz. Keyingisi. Aka, obuna bo'ldim, like bosdim, o'zbekistonlar legend 77. Buni ham друзья qo'shamiz. O'zbekistonlar to'rtinchi obunachimiz. Aka, obuna bo'ldim, iltimos, Ozodov 80. Ozodov 80 ni ham друзья qo'shamiz, bolalar. Oppa. Shuncha bola, 5 ta bola man друзья qo'shdim, bola. Sizlar ham qo'shilmoqchi bo'lsanglar, kommentariyaga niklarni yozib, videoga obuna bo'lib, videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. 9 mingta obunachi bilan biz yaqinda 10 mingta bo'lganimizdan keyin strimlar qilish boshlaymiz, albatta. Bilasizlar o'zinglar, Robloxda strimlar qilamiz. Mana shunaqa challengelarni, xuddi shunaqa challengelarni biz strimda qilamiz. Jonli efirda bolalar bilan birgalikda o'ynaymiz, bolalar. Shuning uchun videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar va mana рандомный har bitta videoda 5 ta bolaga друзья tashlayman. 5 ta bola друзья m qo'shilmoqchi bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish shart. Obuna bo'lish shart faqat. Obuna bo'lib, like bosib, niklarni yozib qoldirsanglar, men сразу друзья mga qo'shaman. Oy! Radioaktiv mod o'zi event ekan bu, uzr, bolalar. Короче, challengeimiz boshlandi. Challengeimiz boshlangandan keyin biza tushuntirib o'taman. Upgrade bor har doimgidek. Mana yerda Uzbekman degan obunachi qo'shilib qolibdi. Amirchi bor, boshqa obunachimiz yo'q bizada. Xalaqit bermaydi hech kim. Короче, biza jumpni boost qilishimiz mumkin, carryni boost qilishimiz mumkin. Biz hozir mana bu yerda jumpni boost qilamiz va speedni ham boost qilishimiz kerak desam, speedga pul yetmay qoldi. Ixxe. Hozir, bolalar. И 363 ga pulim bor. Mana kuchaytiramiz, buni kuchaytiramiz, bolalar. Ketdi. Короче, bu yerda biza sakrashimiz kerak. Ana hozir ko'rsataman sizlarga. Mana sakrab bu devorlardan. Uy, 5 ga chiqdi mana bu yerda, ikkinchi zonada. Мусор zonada 5 ga chiqdi, bolalar, uni qaranglar. Mana shu 5 ga joylashtiramiz. Давай, ketdi. Challenge boshlandi, bolalar. Oppa. Давай. Давай. 4-chi, 5-zonaga o'tdi. 6-zona. O'zbekman, nima qilyapti bu yerda? Nima? 450 dollar мусор brendlar chiqyapti bu yerdan. Oy oy oy. 400, e, nima bunaqa мусор brendlar chiqyapti? Iye, 400 dollarlik brendda spam bo'lgan. Mana yerda 5 kilo to'g'ri ekan. Nima? E, men o'tolmayapman, endi o'tdim, bolalar. Ketdi, bola, yana 5 ga oldim. 3 ta 5 ga ham bor, общий 15 ga ham bor. E, saniki bittasini o'zini 16 gami? Yo'q, e? Men olib keldim, mana bo'ldi mana. Oppa, tangim bo'ldi, tangim. E, mana bir yerda turishini qaranglar. Тупой bu. Aroq ichib olganmi, aroq? Endi boshlansa hozir. E, bu тупой ekan вообще, aroq ichib olgan. Mana maksimum kuchaytiramiz, bolalar, maksimum. Endi qancha beryapti? 17 kami? 17 ekan. Mana kuchaytiramiz, bolalar. Maksimum kuchaytiramiz. Tez tez tez, bolalar. Amechga yutib qo'yishi mumkin chunki bizani. Demak, 1,5 million pulimiz bor. Hozir pullarni yig'amiz. Ko'proq pul yig'ishimiz kerak. 1 million, 1 million bizada upgrade nima kerak edi? Bizada jump ko'chtirsam ekan, kerak, kerak. Bizga, a, mana ikkita kerak ham bor edi-ku. Nima bu yozdi, men bitta brend topib keldim. Тупой ekanman-da, тупой, bola. Eslatmaysizlar ham mani. Sal eslatinglar menga. Esimdan chiqib ketdi. Qani, ketdi, короче, o'tamiz. Nechinchi? 5-zonaga o'tdikmi? San necha kela? Yo'q, mana qaranglar. Hali biza yashil zonada yuribdikanmiz. Buni qaranglar. Biz yashil zonadamiz. Hali ana sariq zonaga o'tmadik. E, 9 kala bor ekan mana bu yerda. Oy oy oy. Bundan bu yoqda nima bor? Nima edi boyagi? E, boya 9 karakter ikkitani olib qo'yadi. Yo'q bo'lib ketmadimi? Yo'q, mana. Oy oy oy, ikkita 9 ga oldim, bo'ldi. Дальше ketamiz. Oy oy oy, ikkita 9 ga, bilasizlarmi? Ikkalasi 18 ga bo'ladi. Buni endi ikkalasini kuchaytiramiz-da. Bizda hozir borsa, manimcha, bir 2 millioncha pul yig'ib qo'ygan bo'ladi. 2 millioncha pulga hozir kuchaytiramiz bularni. Maksimum kuchaytirsak, manimcha, zo'r pul beradi. Rebirthda nima bor? Rebirthda bizda, Rebirthda qanaqa? Warning, you will lose your money, speed chip, hamma narsamiz yo'q bo'lib ketar ekan. Brainrotlar emas, faqat pullarimiz, kuchaytirgan narsalarimiz yo'q bo'lib ketar ekan. Oy, 2 million desam, 4 million pul yig'ib qo'y, 5 million pul yig'ib qo'ygan ekan bu. 5 millionga nima kuchaytirsak bo'ladi? Bitta Kerrini kuchaytiramiz. И keyin qolganiga brainrotlarni kuchaytiraveramiz, chunki bizga ko'proq pul kerak bo'ladi. Pul. Sizlarga zo'r taktika, mana shu brainrotlarni ko'proq kuchaytiringlar. Zo'r taktika mana shu. Eng maksimum hamma pulga shunaqa brainrotlarni kuchaytirish kerak, xolos. Ularni kuchaytiramiz. Zo'r bo'ldi, 38 sekundiga beryapti. Savitasan bugun, man Maverchik. Ikkita challengedan beri kim yutibdi? Sanmanmi? E, Cube a brainrot. Bu nima bu, take out? E, mana mutatsiya beradigan narsa. Diamond Machine. Hozir bitta narsa qo'yib ko'ramiz. Mana shu 14 kmni bitta risk qilib ko'raman. Nima bo'lar ekan, hozir ko'ramiz. Hozir buni qayerga qo'yish kerak? Mana shu yerga qo'yish kerak. Yo'q, endi bosish kerak. Unita Golden. A, oltin brainrot kerak ekan bizga. Ha, oldin oltin qilishimiz kerak brainrotda, keyin esa diamond qilamiz. Mana, oltin qilamiz birinchi. E, endi qo'yildi mana. Ikkita brainrot qo'yish kerak ekan. Qani, hozir ko'ramiz, nima bo'lar ekan. Ikkita, yana bitta brainrot qo'yamiz. Ey, to'xtanglar. Amichik yutib qo'yishi mumkin. Qaytar. Brainrotni qaytar. Amichik yutib qo'yishi mumkin. Biz hozir uzoqdan bir нормальный brainrot olib kelsam, o'shalarni qo'yaman bu yerga. Qizil zonada o'tib ketdim. Hozir ko'rasan, qarab tur nima bo'lishini. Hozir nima bo'lishini ko'rasan, ukam. Yaxshilab qarab tur, yaxshilab. Oppa, ketdi. Bittada o'tib ketaman hamma zonada. Man o'zbekman, kelib, nima olib kelibdi? Ko'rolmay qoldik sekundiga qancha berishim. Yexhe, devorlar lekin вообще baland ekan bor-ku. Oppa. Mana nima spawn bo'lgan? Ay, mutatsiyali narsami ekan debman. Hech nima chiqmabdi. Bola, qaysi zonagacha bora olamiz deb o'ylaysizlar? Qaysi zonagacha bora olamiz? Sariq zonami, qizil zona? Qizil zonagacha bordingmi? E, man qizil keldimmi hozir? E, yo'q, bu sariq zona-ku, тупой. 50 kala bormi? 50 ga 90 ka. Menda yana bitta ribi ana bor. Bor. Uchta kerim bor mani. 14 ka 450 dollarlik mani PPQ nima? PPQ hamma joyda bor ekan. Tik, yana 50 kalar bor bu yerda. Hop, hop. Ay, hop, hop. Oy, o'tdim. Yana 50 kali. 19 ga ekan. Hop, bu yerdan ham o'tdik. Yaxshi, 50 ga bir ko'proq chiq. Tezlash. Oy, yaxshi, bu yerdan ham o'tdik. Bu yerda nima bor? 50 ga 32 ga faqat 50 galar chiqyapti. Mana. Oy, yaxshi, bu yerdan ham o'tdik. 14 ga 14 ga bir нормальный roq narsa yo'qmi? Ye? Yaxshi. Bu devor вообще baland ekan. Oy, oy, oy. Bu yerdan вообще o'tolmas ekanmiz, bolalar. Короче, 50 galigini olamiz. Qani bu yerda 50 ga? Mana, mana, mana. Mana shu 50 ga olamiz, bo'ldi, ketdi. Oppa, oppa. Bo'ldi. Endi bu zonaga qaytamiz, bolalar. Полностью zonaga qaytishimiz mumkin. 3 ta dahshat bir olganmiz. Mana nima? 160 ga topib oldim. 160 ga topdim, bola, 160 ga. Amirchi. Bu nima deding? 19 ga olib kelyapman dedingmi? Qancha olib kelyapman deding? Men 160 ga topib oldim. Ye, ye. Ye, urushga tayyor o'tirib turgan мошенник. Yetolmaysan baribir menga, yetolmaysan. Endi reverse ham qilsam bo'lar ekan, bolalar, reverse. Speedim mani quvlayapti. Oy, ursang atak boru, yomon tayoq yeysanda bor-ku, ursang hozir. Oppa. Hop, hoppa, keldim, bo'ldi, olib keldim. Urilmadi, urilmadi, kal, kal, urilmadi. Urilmadi, kal, kal. Endi urganing foydasi yo'q, ukam. Yo'qolib ketdi, ha? Yana bitta bir o'tib qani? Ha, tashlab keldim. Ha, yo'q. Ikkita bir olib keldim hozir. Uchta olgandim emasmi? Bilmadim, короче. Analar pulni yig'sa 35 million pulim, 36 million pulim bor. Yex, millat. Bola, nima qilay? Hozir jumpni kuchaytirganim yaxshimi yoki brainrotlarnimi? Brainrotlarni kuchaytiramiz. Mana 160 kalik brainrotni maksimum kuchaytirsak, 32 millionga sekundiga 1 milliondan berish boshlaydi hozir. Oy oy oy! 700 ming beryapti sekundiga. Mana kim? Nima deyapti bu? Obunachimmi? Tobi. Obunachimmi Tobi? Yo'q, obunachi emas ekan. Brainrot so'rayapti manimcha. Brainrot bermayman, brainrot o'zi zo'rg'a olib keldim buni aytishni yashirib. Yaxshi. Yana bitta kuchaytirsak 1 million bo'ladi. Давай, yana bitta kuchaytiramiz. 23 million bo'ldi. Давай, yana bitta kuchaytiramiz. Oy, ya, yana bitta kerak ekan. 32 million pul kerak, 32 million. Endi yig'adi 32 million, buni qara, Amir. Easy yig'amiz pulni, easy. 32 million kerak bizga hozir. Сразу 32 million. 26, 32 millionimiz bor. Yaxshi, kuchaytirdik, bolalar. Juda ham zo'r. Oppa. Zo'r, чётко bo'ldi. Endi hozir upgrade ga o'tamiz. Upgrade qilishimiz kerak. Keyingisi 75 tezlikda, 75 qilish kerak tezlikda. Speed 75 qilsak bo'larmikin? Qancha kerak ekan? Yexe, 75 ga ancha pul kerak ekan-ku. Tezlikni ham kuchaytirish kerak hali, tezlikni. Вообще sekin yurar ekan bu. 46 million pulim bor. Easy yig'ib tashlayapti, pullar bor-ku. 75 qilamiz. To'xtanglar. Hozir tezlikni sal kuchaytiray. 75 qildik, manimcha 74 bo'lib qoldi. 75 qilib hozir. 75 qildik mana. Yaxshi. Endi nima kerak? Ye? Ah, bu speed. Speed kerak ekan 75. Yexe, mana speed bor. Endi qolgan pul 61 millionni nima qilaman? 61, 108 million. Mana kuchaytiramiz, конечно. Yaxshi. Давай, zo'r. Zo'r bo'ldi. Yana pullarni yig'amiz, maksimum pulni yig'amiz. 10 million qildik, 10 million. Yaxshi. Uy, 30 million bo'lib ketdi, 10 million dedik. 100 speed, 100 speed bizga 100 speed. 88, 89 bo'ldi. 8, 89. Endi 100 ga qancha pul kerak bizga hozir 100 ga? 10 ta, bitta, yana bitta. Yaxshi, 100 ham bo'ldi, 100 ham bo'ldi deylik. E, 99 bo'libdi. E, mana bitta 100 ko'rsatyapti, bitta 99 ko'rsatyapti. Тупой bo'lib qolibdi-ku o'yin. 6 million jarga ketdi mana hozir. Ko'p ekan bular. Hozir qimmatroq variant bor edi, 90 kalik. Mana shuni kuchaytirmadik-da. Shuni maksimum kuchaytirish kerak, chunki bu ham dahshat pul beradi. Uy, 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 bu ham 1 million beryapti sekundiga. Yaxshi. 2x bo'ldi. Ajoyib. Hamma pullarni yig'amiz yana. Jump bilan tezlik kuchaytirib uzoq zonaga, mana oxirgi zonaga borib kelish kerak. Rainbow zona manimcha. Rainbowmi, Amir? Rainbow zona manimcha. Buni keyin 125 degan. Yo'q, bo'ldi, endi to'rtga kuchaytiramiz. Ana kuchaytiramiz. Давай. 100 million pulimiz bor. 120 millionga tezlik bilan jump kuchaytirishimiz kerak. Давай, tezlikda jump, tezlik jump, tezlik jump. E, давай, давай, давай. Tezlikda ham, jumpda ham. Jumpim ham, tezligim ham bir xil bo'ldi, 100 100 dan. Yaxshi. Yana 100 million pul yig'ildi. Yana 100 million pulimiz bor. Yana kuchaytiramiz. Yaxshi. Hammasiga jump bilan tezlik. Bo'ldi, ketdi endi. Endi ko'raylikchi, qayergacha bora olamiz. Oy, oy, oy. Tezliklar, jump qaranglar. Вообще dahshati. Oppa! Bitta sakragan ikkita, uchta zonadan o'tib ketyapman, buni qaranglar. Op. Oppa! Op. Oppa! Yaxshi. O'sha qizil zonaga kelib oldik. Amir, nima qilding sen? Shu indamay o'tirsan-ku, bir нормальный bir to'g'ri olgan bu. Bir 10 millionlikmi? 1 millionlikmi? Shu indamay o'tiribdi. Qani bitta qanaqa 90 kaya bir bilaman olmay ketgan. Ye, шустрый. Ye, шустрый. Mana bu yerda. E, chiqolmay qoldingmi? Bo'ldimi? Men chiqdim. Qaytmayman, qaytmayman. Pullik. Pullik qaytishim. Hozir men qizil zonaga o'taman. Uy, o'tdim. Qizil zonaga keldim men уже. Faqat 50 kala chiqadi bitta. O'tdim-ku mana. Oppa. Bemalol o'taman, ko'rasan. 53x mi? Mana nima hozir man? Oy, mana. Oy! Eng zo'r foyda. Voy, блядь, ozgacha yetmayapti. Oy, ne uzaytirib keling, uzaytirib. Qarang. Oy. Oldida turibdi. Qancha? Sekundiga qancha beradi? O! 600 million! 2 sekund, 1 sekund. Voy, блядь, 600 million yo'q bo'lib ketdi. Voy, блядь, 600 million edi. Bo'ldi. Böyle 19 Robux amalga. Jumpni kuchaytirsam bo'lmasmidi? Voy, блядь. 600 million. Ko'rdingmi? Udin din. Teleport home. E, uyga qanaqa boraman men? Respawn qilaman. Voy, блядь, Odin din 600 millionlik edi bola, почти 1 million. Ну, olmadim, вообще yetmadi. Блядь, olmadim, kelmadi sevgi babida. 600. 1 milliard pulim bor endi. Endi bemalol kuchaytiraman mana jumpni. Voy, блядь, nimaga bola, nimaga? Voy, блядь, 600 million edi. Kam bo'lsa ham, 6 million bo'lsa ham chiqsa yo'q edi. 600 million bolalar, 600 millionni qo'ldan chiqarib qo'ydik. Mayli, necha chiqsa ham bolalar, bizlarga bilinmaydi. Sinmaymiz biz. Давай, давай. 233, 200, 390 million pulimiz bor. Mana ularni дальше kuchaytirishimiz kerak. Хотя бы 3 million pulimizni yetsam bo'ldi-da. Qancha bo'lgandi masalan? Amichida yetsa bo'ldi bolalar, короче. Amichi maksimum yetish kerak. Amichidan. Давай, давай, давай. Pullarni yig'amiz. 1 milliard pulim bor уже. 1 milliard pulim bor. O'yin qilma, aka. Давай, 1 milliardga yana speedmi, jumpmi? Jump 3 milliard lekin jump kuchaytirish 3 milliard. 3 milliard qilamiz hozir. Easy 3 milliard qilib yuboramiz. 2 2 milliard bor уже. Mana sekundiga qancha ishlayapti? Yexhe, 100 million ishlab tashlayapti sekundiga. Ovul ukajoni. Qani, sana bitta zonang ko'rakchi. Amirchik 8. Ye, ye. O'yna, тупой, yetkazyapsan-ku. Yetkazyapsan-ku, тупой kalla, тупой kalla. Тупой kalla. Voy, bolalar, Amirchik zonasini ko'rdinglarmi? Мусор zona, мусор. Мусор zona. Давай, jumpni kuchaytirdim. Kerini ham kuchaytirdim. Trillion. Qayerga ketyapsan? Cho'cha, iye. Sen qayerda yuribsan? Yo'q, qatib qoldimi bu? Qotib qoldi bu, bolalar. Mana баг bu. Yo'q, qatgani yo'qmi? Тупой misan, qanaqa? Qarang. Ana sakrab kelasan-ku, ko't. Men yo'qman deb qo'yadi. Boya shuni Давай. qatib qoladi. Deysiz? 32 ga. Yo, bu xaritada xato ko'rsatyapti. Man bu yerda qo'yib qo'ygan. Man bu yerda emasman-ku. Man qizil zonaga o'tib ketdim уже. Qani, bu yerda редкий breynotalar bor. Bu 600 millionni ololmadim, vallat. Sizlar obuna bosmagansizlar, layk bosmagansizlar, shuning uchun ololmadim. 160 ga bor ekan, aytolsang. Kishi oldim. 130 ga bor deyman. Neda? Oldinga yur. Aka, qarang. E, nima, san yutish uchun man bir topib kelib beraman senga. Тупой kalla, kallangga miyang ishlat. Bu seferdim o'rta yo'lda. O'rta yo'lda reverse qo'yardim. Bir o'tlaring bo'lib ketgan bo'lsa, bazanga borsang. Вообще, bu yerda 600 millionlik birini topmagunimcha haydaveraman, ketaveraman. Menga farqi yo'q bo'ldi. Man topishim kerak 600 millionlik. Uy, 500 ga. 500 ga topdim. Bunisi boshqa gap. Mana bu yerda qanaqalari bor? Нормально beryapti. Oy, ko'k zonaga keldim. Bitta nimalar bor ko'k zonada? Qani? Yana bitta, Ha, boring. yana bitta 500 ga bor. Ikkisi 1 million ujag'i. Mana yana bitta 500 ga. 1,5 million. Nima deysiz? Mana qancha? 900 ga. Oh my God, Bobrito Bandito. 1 million, 2 million bo'ldi. Mana qancha? Bobrito Bandito. 2 million. 280 ga 50. Oy oy oy. Bitgan joy. Qayerga kelib qoldimmi? Qani, demak, 50 ga normalnilar spam bo'lmayapti. Ha, oy. Hozir oxirigacha boraman, bo'ldi, oxirigacha. Ayibsan. Ey, тупой, xato ko'rsatyapti. Bo'ldimi? Mana kelyapsan qizil zonada. Qizil zonada man. Mana bu zonada. Yo'q. E, o'tdim bu yerdan ham. Oy, bu yerdan ham o'tdim. Bo'ldi. Av 50 kala chiqdi. Ay, bor. Bu yoqda nima bor? 900 galik Bobrito Bandito bor. Yo'q, yo'q, o'tolmayapman bu yog'iga. O'likda. Yexhe, sakrab tur xolos. Yo'q, Bitta yetmay turibdi-da. Bitta yetmayapti. Op. Oh! Ay, unattirmang, ov. Qanaqa qilay? To'xtab tur, qara, bitta funk qara. Shuni chiqmasam ko'tman. Ko'tsiz. Ye. Yo, boshqatman. Mana. Ko'tsiz. Oh! Один, два. 50 ga. Yo'q, chiq orqang. Тупой, orqaga qanday qaytaman endi? Voy, блядь. Chiqishga chiqdim, orqaga qanday qaytsam bo'ladi? Oy, Bobrito. Keyingilar вообще oson bor bo'lsa. Chiqolmayapman, вообще chiqolmayapman. Boshqatdan qanday? Op. Iyo. Nima kulishi? Iye, yo'qol, tegma kompyuterimga. Tek, ey, basharang ko'ray, yirtaman hozir. Yo'qol. Chalishyo. Tegma! Voy, chiqib bo'lmayapti, bolosi chiqamas. To'xtab turinglar, O'ling, qaranglar. o'ling. Op. Oy oy oy, o'tdik. Bobrito Bandito mana bitta. Ahahaha. Uy, ko'rdingmi ekan? Keyingilar oson bilan. Bular вообще oson, easy chiqam. Iye, easy deganimcha bor ekan. Bo'ldi, Oppa, bosib mana. o'zingizni. Uy, mana bitta, yana bitta bor. Wow. To'rtta oldimizdan Ay, 600 million chiqdi. O'yna, тупой, menga ber. Bo'pti, san shu uchtasini senga подарка qilaman, uchtasini. Yo'q, yutsiz olaman. Nima? Тупой, menda hali uzoq 2 millionlik brend bor xolos. Senga uchtasini bersam, тупой, 2,5 million bo'ladi-ku. Ash to'rttasini olarman. Bo'ldi, to'rttasini ham beraman. Oshini Ha? olib o'rganasiz. Bo'ldi, senga beraman shuni. Hozir o'zim 600 millionligini topay, hammasini senga beraman. Oppa. Bo'ldi, bola, hozir zonaga qaytamiz. Bu yog'iga easy boramiz bu yog'iga. Oy, bola, event boshlandi. Tezroq hal qilish. 87 ga. Tezroq aniq qilish. Ha? Tezroq, tezroq, bola. Bolalarni tashlab kelish kerak. Tezroq tashlab kelish kerak bular. Dahshatli ana boshlandi. Buni qaranglar, osmonlar qizarib ketganini. Biz Marsga tushib qoldik, Marsga. Marketga chiqib qoldik. Hamma joy qip-qizil. Mana bu qanaqa brainrotlar? 875 ga. Oddiy. Qizil zonada mana, oddiy qizil zonada. 157 ga. Mana bu yerlarda. Voy, блин. Hozir qaytib kelamiz bolalar, hozir qaytib kelamiz darrov. Bolalar, zonaga ham yetib keldik. Oy oy oy, mana bazam qani? Ko'rinmayapti. Mana bu yerga joylashtiramiz brainrotlarni. Oppa, Bobrito Bandito. Buni ham 4 ta Bobrito Bandito olib kelganman, ey. Mana buni ola, mana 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 qaysi kerak? Ha? Yo'qol, nima sanga? Mana event boshlandi. Eventdan, eventdan ol. Bitta sell zona o'zi sotib. Mana bitta chiqadi shekilli. Ha, sell brainrot mana bitta chiqar ekan. Necha bolalar? Hozir 44 million emas, milliard. 44 milliard pulim bor, ey. Bobrito Banditodan kuchlisan, bu pulga bilasanmi qancha berasiz sekundiga? Oy oy oy. 59 million sekundiga beryapti. 59 million. Endi buni kuchaytiramiz. Qani ko'ramiz, qancha berar ekan? 1 million easy. Nima, sekundda 28 million, тупой. 22 milliard pulim bor. Endi ha, Bobrito Banditolarni kuchaytiramiz. Hozir to'xtanglar. Hammasini kuchaytiramiz. Давай, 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 давай. Ozgincha, ozgincha yana, ozgincha. Oppa. Oy, 40 million, 40 million beryapti. Вообще dahshat degani 40 million. Endi mana uni kuchaytiramiz, давай. Buni ham zo'r dahshat qilib kuchaytiramiz hozir. Oppa, yaxshi. Qancha? 50, 50 million. Nima? Chatda kim nima deyapti? Behruz menga тупой kalla, o'zing yozyapsan-ku. 55 milliard pulim bor, 55 milliard. Bunga upgrade, nima upgrade qilsam bo'lar ekan bo'ldi. Speed jump, speed jump, speed jump. Oy oy oy. Sanga narsa подарка qilaymi bitta brainrot? Ha? Buyoqqa. 8 million. Buyoqqa beraman senga. Qaysi birini beray? Senga qaysini beraman deymi? Eng zo'rini beraman man. Mana shuni beraman senga, mana. Mana, ol. Ol. Тупой мусор emas. Тупой misan? Qani? Bumi? Ma. Ol. Boshqa qo'yma bilan. Ol, yubordim. Ol ana, yubordim. Salom aka, fanatingizman deyapti. Ma fanat. Ol o'ziga. Ah. Salom deymiz. Brainrot berdim bolalar. Brainrot oling, brainrot oling, brainrotlar topib qoling, kelib qoling, topib qoling. Senda qancha million bo'ldi? 28 million bo'lib turdimi? O, блядь. Amirchik kuchaygan shu bo'ldi, Amirchik kuchaygan. 148 million beryapti managa. Obuna bo'lganman. Video ketyapti, ketyapti. Nima? Тупой kalla, o'zing yozaysan. Basharang ko'ra. Speed, speed tezlashtiramiz bolalar. Yo'q, ola bu yerdan. Bizga 150 milliard pul kerak. Oppa! Saynobe. Live'mi? Live'mi? Live. Live emas. Live emas-ku. Video. Video olyapmiz. Amirchik noob. Amirchik noob dedi bunda. Amirchik noob-ku rostdan ham, to'g'rimi? Amirchik noob. Amirchik noob deb yozinglar bolalar. Amirchik noob deb yozinglar kommentariyaga, Amirchik noob. Kim noob bolalar? Samuray Amirchik noob. Amirchik noob degan aniq-ku. E, Amirchik san deyapti. Amirchikni o'zi noob. Короче, bolalar, videoni tugatamiz. Amirchik yutqizgan. Тупой kalla yutqizgani aniq-ku. 148 ming. Yo'qolayotgan reverse qoron chichorasi ishtoniga reverse qildim. Bolalar, короче, videoda men g'alaba qozondim. Keyingi videoda ko'rishguncha obuna bo'lib, like bosib, ishlar chiqmasa, keyin ko'rishguncha xayr.